Orklar bizni yerlerge bastırıp kelganiga 100 yıl bo'ldi. Biz hech qachon qadimgi bashoratlarga ishonmaganmiz. Hayotimiz davomida biz otalar va bobolar aytib kelganiga ko'r-ko'rona ishonib kelganmiz. Osmonlar yorilib va undan olov yog'ilib yangi dushman paydo bo'lmaguncha. Ancha yillar bizni yerlarda xotirjamlik hukm surgan edi, ammo tez orada ular mahluqlarga aylanib qolishadi va shahar ulardan tozalanishi kerak. Qancha qurbonlar. Bularni ortida artist surganiga ishongim kelmayapti. Hayotimni xatarga qo'yib, seni qirol bo'lishingni, ulardan ham yaxshiroq qirol bo'lishingni xohlagan edim. Va men bo'lmadim. Warcraft 2. Sizlar tayyor emassiz.